Hammaga assalomu alaykum. Bugun именно Fransiyadagi uy bo'yicha gaplashmoqchiman. Misol uchun, Fransiyada uy olmoqchi bo'lsanglar, 20 000, 25 000 yevroga ham olsanglar bo'ladi. Ya'ni bu Libancoin'ga o'xshagan saytlardan qarasanglar bo'ladi-da. No nimaga bunaqa arzon desanglar, bitta minus tomoni bor. Uni egasi ham bo'ladi. Ya'ni o'sha uy sotayotgan odam 70 yoshlik, 80 yoshlik odam bo'ladi. No o'sha uyda faqat o'lmaguncha chiqib ketmaydi. Ya'ni o'lgandan keyin уже sizlarga avtomatik tarzda o'tadi. Shunaqa minus tomoni ham bor. Misol uchun, men hozir bitta o'rtog'im Montpellier degan shahardan uy olyapti-da. Unga hozir 25 000 yevroga, короче, uy chiqdi. Оказывается, nimaga bunaqa deb arzonga desa, u yerda uy egasi ham yashayotgan ekan. Ya'ni 77 yoshlik bitta chol yashayotgan ekan. O'lgandan keyin o'sha avtomatik tarzda o'shanga o'tar ekan. Ya'ni og'aynimga o'tadi. Так что bu yerda arzon uylar bor. No mana bu qari odamlarni o'lguncha qarashinglar kerak bo'ladi. No endi qaramaysizlar u yerda. Просто o'lguncha yashab turadi-da. O'lgandan keyin уже sizlarga avtomatik tarzda o'tib ketadi. No как бы dokumentlarni уже sizlarniki bo'ladi u uy. No anavi cholni yoki kampirni uydan haydab chiqarib olmaysizlar. Faqat o'lmagunicha. Shunaqa minus tomoni ham bor. Так что agar video yoqqan bo'lsa, lайк bosib qo'yinglar.